O'zbekiston Respublikasining ov qilish va ovchilik xo'jaliklari to'g'risidagi qonunning 9-moddasiga muvofiq aholi punktlarining yerlari va shaharlar atrofidagi yashil zonalar ov qilish joylari hisoblanmaydi. Biroq toshkentlik fuqaro bu qonun talablarini mensimadi. Bo'zsuv kanalining Chilonzor tumanidan oqib o'tgan qismida o'rdaklarning ovlanayotgani bo'yicha murojaat kelib tushdi. Murojaatga asosan Davlat ekologiya qo'mitasi, Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi va ekopatrol xodimlari aytilgan manzilga tezkorlik bilan yetib borib, nazorat reyd tadbirlarini o'tkazishdi. Jarayonlarda muxbirimiz Mutabar Nurmuhammedova so'z yuritadi. Davlat ekologiya qo'mitasi, Toshkent shahar ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, ekopatrul xodimlari Bo'zsuv kanalining Chilonzor tuman hududidan oqib o'tuvchi qismida o'ziga tegishli bo'lgan ov quroli bilan o'rdak olayotgan ovchini qo'lga oldi. Davlat ekologiya qo'mitasi davlat inspektorlari tomonidan o'tkazilgan nazorat tadbirida kuni kecha Toshkent shahrining Chilonzor tumanida Bo'zsuv kanalida fuqarolar tomonidan o'rdak qushini noqonuniy ovlanayotganlik holati aniqlangan bo'lib, ushbu holat yuzasidan fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 90-moddasi 1-qismi bilan ma'muriy jarima jazosi qo'llanildi va uning ov quroli esa ichki ishlarga topshirildi. O'rganishlar davomida guvohlar ov qilayotgan fuqaro bilan birgalikda uning sheriklari ham bo'lganligi, ammo ular voqea joyini tark etishga ulgurganini aytishgan. Hozirda holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shuni ta'kidlab o'tamizki, ov qilish va ov xo'jaligi to'g'risidagi qonunning 9-moddasiga asosan aholi yashash punktlarida va shaharlardagi yashil zonalarda ov qilish taqiqlanadi. 5000 so'mdan donasi sotiladi deb e'lon berilgan. Poytaxtning Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi yana bir fuqaro o'zining Telegram sahifasida qushlar sotish haqida xabar joylashtirgan. Xabar ekopatrul xodimlarini befarq qoldirmadi. Davlat ekologiya qo'mitasi davlat inspektorlari tomonidan hayvonlarni noqonuniy ovlash, balki ularni savdosi bilan shug'ullanib kelayotgan holatlar yuzasidan nazorat tadbirlari amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan ijtimoiy tarmoqlarda joylashtirilgan hayvonlarni noqonuniy ovlashga, ularning savdosi bilan bog'liq holatlar yuzasidan Toshkent shahri Mirzo Ulug'bek tumanida sava qushlarini 10 donasini noqonuniy sotish bilan shug'ullanib kelayotgan fuqaroga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 92-moddasi bilan jarima jazosi qo'llanilib, undan olib qo'yilgan sava qushlari xolislar va guvohlar ishtirokida tabiatga qo'yib yuborildi. Davlat ekologiya qo'mitasi ekologiya va atrof muhit muhofazasiga befarq bo'lmagan yurtdoshlarimizni faollikka chaqirib, tabiat boyliklarini asrashga befarq bo'lmaganlarga minnatdorchilik bildirmoqda.